Assalamu alaikum aziz tamoshabinlar. Bugungi videoda sizlarga gullarga tabiiy ozqani tayyorlab ko'rsataman va gullarga qanday foydali xususiyatlari bor, o'sishiga, rivojlanishiga qanday yaxshi ta'sir qilishi haqida kerakli ma'lumotlarni aytib o'taman. Bugungi tayyorlaydigan ozqamiz bu banan sharbati hisoblanadi. Banan buchog'idan gullar uchun tabiiy va foydali ozqa tayyorlab olamiz. Bu ozuqamiz barcha gullar uchun qo'llanilsa bo'ladi. Gullarimizga juda ham yaxshi foyda ta'sir qiladi. Gullashiga, o'sishiga, barg chiqarishiga, tanasining baquvvat bo'lib o'sishiga ham juda katta foyda ko'rsatadi. Hozir sizlar bilan banan sharbatini tayyorlab olamiz. Mana banan buchog'i. Yangi holidagisidan tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Çünkü bunda barcha vitaminler bo'ladi. 1 litr suvga mana shu buchoqning hammasini turib olamiz. O'rtacha kattalikda turib olishingiz kerak bo'ladi. Bu buchoqning hammasini turab olamiz. Mana turab oldik, endi to'ldirib, ustiga suv solib, bir necha kunga dimlab qo'ysak, suvga buchoqning barcha vitaminlari, kerakli oziqlari hammasi chiqadi. Ko'rib turganingizdek, xuddi shu usulda tayyorlab olasiz. Bu juda ham oddiy va oson. Bir necha kunga dimlashga olib qo'yamiz. Bananning vitaminlari suvga chiqqanda rangi biroz o'zgaradi, ya'ni mallaroq tusga kiradi. Bu oziqamizning tarkibida kalsiy, temir, magniy va ko'pgina kerakli bo'lgan elementlar, makro va mikro elementlar mavjud. Gullarimizning ildizi uchun, bargi uchun, ularning gullashi uchun ham o'zlariga kerakli bo'lgan vitaminlari mavjud. Bu juda ham gullarga foydasi katta. Buni qish yoki yoz tanlab o'tirmaysiz, 4 faslda ham bemalol qo'llashingiz mumkin. Banan buchog'ini qo'llashingizda asosiy yaxshi tomoni bunda tuproq nam bo'lishi shart emas. Gullarga to'g'ridan to'g'ri qo'llasangiz ham bo'ladi va samarasi juda ham yaxshi bo'ladi. Mana aziz tomoshabinlar, oradan 5 kun o'tdi. Mana suvimizning rangi o'zgargan. Barcha oziqlari, kerakli vitaminlari suvining tarkibiga chiqib bo'lgan. Mana endi gullarga qo'yib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, suvining massasi ham quyuqlashgan. Mana gullarimizga qo'yib oldik. Barcha gullar uchun bemalol qo'llasangiz bo'ladi. Aynan giron emas, fikus va boshqa gullarni, roza gullarni sevimli oziqasi hisoblanadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi azizlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yingizlar. Keyingi videolarda